sim pra ela. Agora é sim pra ela. Liga check. Liga check. Abra que se Ay pele. Dalbe betondan boldu o'zi boylikka qo'ta olmami? 3-chi tashqani dalbe yo bu 2 deyladi, savodsiz. Darmayet. Suvga qara. Ochiq qara. Ikkas kela yotibdi. Qarayla turibdi qo'ta tosh tarqasi. Ko'rakan. Ko'rmayapman bular. Vay, sizga o'ntalata tosh bor-ku to'g'ringda suv tara, suv. Vay, jonda. Ana ila, vay bila. Ha, shunga qara. Oxirda yo'q. Tal desan chiqib beraman mana deb. Yoki tualetga qara, tualetga. Ne, zalat. Vay, bila. Tualetga qara. Bu to'g'ri yiban aka aytgandi, hech qo'ymasa, tapdamasa qancha to'ni o'ntalata qarayapti bo'ki. Chapni izda avrorakka o'ngda aytadi. O'ngga qarayapsan sen. Qimirda, qimirda aptir, qo'to, balki orqangdadir, men bilmayman, taxmin qilayapman. Dim tasha, dim tasha. Zona keldi, dim tasha yo'lga. Qo'to, yo'lga, yo'l, yo'l, yo'l qani, qo'to, yo'l qani? Bo'ldi. Bo'ldi, yugur. Yugur! 2 sekund qoldi. Siz kelasan hozir.